Emmekim подлица, подлица, подлица 1000. Goni подлица 1000. Подлица 1000. Emmekim подлица, давай, let's go. Подлица, подлица, подлица. Reis. Reis, sog' bo'l, bro, спасибо. Hasan o't, Hasan, Hasan. Yo, ey, u ochiq emas, polni dokazi ochiq emas u. O, shortik bor ichingda. Dokazi ochiq emas u. Это трусики, долбоеб. Это трусы. Это трусы черные, долбоеб. Bu uni ichida. Pulni dokazi emas u, sochoq narsalar bor. Ko'rkas. Mana, mana trusik. Qora trusik, mana. Yo, yubkangni ko'rkas, yubkangni. Yubkam ina, kalta yubka bu. Shortik yo'q buni, mana. Ko'tar shuni dokazi, ko'tarali. Пошел Ichida bir нахуй! narsa bor uni. Пошел нахуй! Ты мне так не сказал, бля, пошел нахуй. Ey, ichida bir narsa bor u, suka бля. Qani? Hech yo'q. Bu? Ey, bir zot bor u shu. Ey, shortik bor, naxoy u. Shortik bor uni ichida. Бля, chiqma, иди нахуй, qabul emas o'sha. Men senga aytganman, только tursikin ko'rinsin. Yo, yo, bir narsa bor. Бля, biz долбоёб. Ey, qilma deyapman senga. Shortik bor uni ichida. Иди нахуй, блядь, ko'p bilma menga, сука. Yo'q. Shortik bor uni ichida, shortik bor. Shortik yo'q! Bo'pti. Nimani ko'rkan shunaqa ko'tar. Yubkangni ko'tar shunaqa. Voy ammangni omigasiga tursik deb yotibman. Иди нахуй, yubkangni bittasini ko'tar, ikkisini ko'tar demadim men senga. Bittasini ko'tar. Xudo deyapsan. Yubkangni bittasini tovarini ko'tar. Я Yo'q, сделала. yo'q, shartni normal qil. Dina? Siktir Men bo'lmasam. senga cho'kki qilib beryapman-ku. Пошел нахуй, пошел нахуй, пошел нахуй. Я сделала, бля. Я man bunaqa желание etmaganman. Man birinchi marta aytyapman. Manga unaqa gap gapirma. Man qilib berdimmi, всё. Qilib bermading sen. Qilib bermading. Qilib berdim sen. Давайте shartimni normal qil. Men sen qilib turibman-ku shartlaringni. Я сделала просто юбка черная, трусы тоже черные, говорю. Yo'q, yo'q. Men ko'zim ko'ramas. O'tgan vaqtingda 10 mingni orasida bir narsa ko'rinyapti. Tushunyapmisan? Yopib turibdi. U yubka emas, u shortik bo'lib ketadi. U sen yubkangning ichida yana bitta narsa yopib turibdi. Tushuntirib bildimmi senga? Ha, yopib turadi, долбоёб. Это просто юбка, обычная юбка. Shu bu, ichini долбоёб. Ichida yana bittasi bor uni. Men senga Yo'q, yubka deganman. yo'q, какая разница? Ты сказал юбка, трусы сказал, сам сказал, трусы, юбка можно, сказал, все, трусы и юбка. У меня больше нету юбок, понимаешь? Yo'q boshqa yubkam. Nima qilishim kerak hozir? Ko'rdingmi, ko'rding, o'tdimmi, o'tdim. Birinchi marta qilyapman, qilib berdim shuni ham. Я такое не делала раньше, вообще, это первый раз я так делаю. Я harom. To'liq tushuntirdim. U shorti, yubka emas u billah. Ichida yana bir narsa bor. Haromi, shortik mana bu yergacha turadi, mana yergacha shortik turadi. Bu shortik emas, ko'rib turibsan-ku mana haromi. Sen qarashu, qara, ina, Dina, ina ko'rib turibsan-ku. Xalq mana o'zinglar etinglar, shortik bo'lsa songacha tushib turadi. Bu tursik deyapman. Yana ko'rsatdim, ochib ko'rsatdim, ko'tarib ko'rsatdim. Nima qilishni unaqa qilganim yo'qman. Ey, haromi, unaqa qilganim yo'qman. Mana, mana tursigim, mana bunday bo'lib turibdi haromi. Shortik bo'lsa ina, shortik bo'lsa ina manday turadi haromi. Bu mana shunday ochiq turmaydi, долбоёб, блядь. Shortik bo'lsa yopiq turadi, to'rt burchak. Yo'q, menda Bunday anaqa. Turmaydi shortik. Yo'q, menda.